burchaklarimni tozalab olamiz, ko'rsatamiz. Tepa qismiga qo'yamiz. O'nga ochilish uchun bu tepa qismiga qo'yiladi. Mana bu kichkinasini mana bu joyga qo'yamiz. Aylandiramiz. Teşigi var. Mana şu teşigiye mana bunu çuramız. Çurulgan holatda oxiriga keçin. Talab bunusini chop ko'ramiz, solib ko'ramizda va buni olib turib samrezni qotib tashlaymiz. Suriladi. Bunisini orqaga tortib turib, mana buni teshikka qo'yamiz. Shu joydan olib tashlaymiz. Kichkina sal ichkariroqda bo'ladi. Shu rasmizadi. Shuni kesadi. Thank you.